ko'p ko'ryapman, ayniqsa oxirgi paytda shu hijobli qizlar ham chiqib olib shu TikTokda efir qilib, u qilib, bu qilib, o'zi ro'molda, o'zi hijobda qarang. Har xil qiliqlar qilib, Antaliyada kuzatib turgan 50 ta erkak erkakni suv oqib ketyapti, yo'q bo'ladigan. Mahramdasi yo'llar. Mahramdasi yo'q. O'g'il ming hijob hijobdadir, ming ro'moldadir. Bizi Hanafiy mazhabda mana u qosham begona erkakni chalg'itib qo'ysa, qoshdi ham bekit deydi Hanafiy mazhab. Mana u yuzam begona erkakni qalbiga naqa solyaptimi? Shaytoniy his solyaptimi? Bo'ldi, bekitish kerak. Biz Hanafiyda yuzda osh yursa bo'laveradi. U fitna yo'q bo'lgan paytda u narsa. Fitna bo'lmasa, ayol kishi shu yuzini osh yursa mayli, qachon boshqa erkakni chalg'itib qo'ymasin. Boshqa erkakni xayolini buzib qo'ymasin. Boshqa erkakni nima qilib qo'ymasin? Ozgina shu o'ziga qaratib qo'ymasin. Agar fitna bo'lsa, Abu Hanifa rahmatullohi alayhi yuzini bekitsin deganlar.